Ha, bizning hovlimizda har tong mana shunday boshlanadi. Yo'llar ko'pdir dunyoda. Xotin, turay. Ana bu kangana qo'shiqni boshladi, og'ziga oyog'ingni tiqay. Istam! Da gullar ko'pdir. E, xotin, qulog'ingga pasta mana eshityapsanmi? Иди keldi. E, ha, uzr. Yo'q, ukang qo'shiq aytaman deb chishyapti, indamayapsan. Gul qayda, unga yetar yo'l qayda? Onasi, mana hovliga kimdir paqirtirib qo'yishyapti. Ular agar u bandit manditmi, nima ular? Uxlang, har ertalab ukam qo'shiq aytadi. Ha, uka. Mayli, zarari yo'q, turib. Uyg'onib ketasiz hali. Quloq qoladi, qarab yurgan. Vaqt ketyapmiz, vaqt. Yangi bo'jan qulog'i nima? Boja quloqqa nima bo'ldi? Boja quloqqa nima bo'ldi? Ha, quloq qonadi, qonadi, quloq qonadi. Istam ertalab qo'shiq aytganga o'shanga qon tashlagan quloq. Bizni ikkita quloq qonayodi. Sizniki o'lan bittasi zakonni, ha. Hazilda, hazil. Kechirasiz kutilganim uchun. Ya, bu uchun kechiramiz. Qo'shiq aytganing lekin umuman kechirmaymiz. Yana bir marta bacha ertalab qo'shiq aytsang, ana shunday tualetga emas, og'zingga borib tushaman man san. Siz ham tez-tez bo'ling. Ha, boja. Ya, qusuyor bu. E, bojam muborak bo'lsin. Ya, o'ylang emas. Endi bizni bilasiz-ku. Bir cho'lga cho'p chiqsak, o'sha yer o'rmonzor bo'ladi. Xotin, bular cho'pni bir-biriga suqqanmi deyman-ku. Bojalar, ana sizlar mandan опытный roq-ku, yoshlaringiz katta. Zapal bo'lsa nima qilsa bo'ladi? Ye, boja, o'rgating. Boja, zapal paytida eng muhim narsa bu vaqtni cho'za bilish. Qanay? Mappa, zadmi, bamper kim? Ha? Ah degan so'z sizga naqd 3 sekund plyus vaqt beradi. Erkakning miyasi 1 sekundda mingtagacha bahona to'qib biladi. Sizda 3000 ta bahona bor degani o'zi. Bo'lmasachi bahona? Mappa, zadmi, bamper kim? Ha! Ha, degan payti bir 5 sekund vaqtingiz bor. Endi o'ylasin, 5 sekundga bir 5000 ta bahona topaman. Yo'q, o'zingiz improvizatsiyangizda, boja. Aytgancha. Kecha qanday bo'ldi? Kecha, ha? Ha? Ha! Yo'q.